Aka, paket kerakmi? Kerak. Cho'ntagimda olib ketmayman-ku. Pullikda lekin. Qancha? 300 so'm. Juda katta pul ekan-ku. Man 1000 so'm. 700 so'mga rozi bo'lasizmi? Rozi bo'lmayman. Nimaga rozi bo'laman? Qarg'ab o'taman. Sen paketni pulli qilasan, man 700 so'mga rozi bo'laymi? Ber 700 so'mni. Aka, mana dorilaringiz. Qaytimiga nima beray? Askarbinkami, sitramonmi? Nima qilaman man u dorilarni? Doktor menga bunaqa dori yozmagan. Kasal bo'lsangiz ichasiz aka. Yo'q, nima niyatini qara. Antibiotik kalla. Menga сдача ber, tushundingmi? Rahmat. Qancha bo'ldi? 19 500 so'm bo'pti aka. Mana 20 ming. Ha, 5 so'mni nima qilay? Va aka, nima qilay 5 so'mni? Ko'tingga tir. Hopmi? Ko'tingga tir. Nima qilay deb so'raydimi? Beradi-da onangni, magar.